Kufiykaga olib ketdi. Qara, qara, qara. Ko'taring. Ha, ko'taraman, shoshilma-chi. Ko'taring. Alo, o'rtoq. Hakimni pichoqlab ketishdi. Hozir, o'rtoq, ketyapman. Abbos aka, iltimos, bormang. Agar sizga nimadir bo'lsa, man nima qilaman? Ey, mani yaqin o'rtog'im. Bormasam bo'lmaydi. Shu safar bormasangiz bo'lmaydimi? Har doim o'rtoqlaringiz ishkalariga aralashib yurasiz. Xotin, agar man hozir erkak bo'lib ularni oldiga bormaydigan bo'lsam, Bilaman, крыса deyishadi. Bilasan, u birinchi marta emas. Yaxshi o'tir, xo'p? Faqat siz ham o'zingiz ehtiyot qiling. Ha, iltimos. Esingda, bu xizmatda ishlashimni hech kimga aytmayman. Bo'pti, yaxshi o'tir. Ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'ling. Abbos o'rtoq, tez kelmasang bo'lmaydi. Jamshidni ham pichoqlab ketishdi. Ketyapman, o'rtoq, ozgina sabr qilinglar, ozgina kelib qoldim. Tashlagan lokatsiyangga keldim, kiryapman. Qani, qatta? Ichkarida. Nima qildi, qatingga tiqdi? Hamma joyga tiqib tashlashdi. Yurchi. E, bo'ldi, tamom. Hammangni bitta